lovlaydi badaning oq ko'naklaring kuymasmi? Al Aziz Studio. Badaningda bir qurgan chechaklaring kuymasmi? Chechaklaring kuymasmi? Badaningda balqigan yuraklaring kuymasmi? Badaningda balqigan yuraklaring kuymasmi? Lovullaydi badaning ko'naklaring kuymasmi? Lovullaydi badaning ko'naklaring kuymasmi? Osmon bo'lib zibo zinotlaringga qalqon bo'lib osmon bo'lib zibo zinotlaringga tasadduman tasaddu shamo shamshotlaringga tasadduman tasaddu shamo shamshotlaringga lovullaydi badaning ko'naklaring kuymasmi lovullaydi badaning ko'naklaring kuymasmi Lovullaydi badaning ko'naklaring kuymasmi?